Ey yo bolalar, nima gap, qalaysizlar? Bugungi videoda biz mana shu o'yinni o'ynaymiz. Man yangiman, endi keldim. YouTube'ga endi ko'rinish berdim. Ja endi ko'p emas, shunaqacha. Mana shunaqa BMWlar ham bor, Mercedes ham bor. Короче, bolalar. Mana BMWni ko'ryapsizlar. Driftga qilib o'tiribmiz. BMW tagida. To'xtalar, man tuning qilib keling BMWchani. Bolalar, mana BMWchani tuning qilib bo'ldik. Mana BMWchani tuning qilib. Qalay chiqdi? Kommentariyaga yozinglar. Endi qanaqa mashinani tuning qilaylik? Kommentariyaga yozinglar. Сразу o'qiyman. Obuna bo'lishdan ko'rasizlar. Yangi kelgan nimadan? Qisay. Oo, ketdi. Qayerga ketdi? Hech qayerga ketmadi-yu, lekin ketdi deb o'tirman. Jinniman mana. Hech qayerga ketmagani yo'q. Mosh. Ay. Buni ko'rmadik biz. Mashinani oldik. To'xta. Mana qizi reklamalari bilan. Hozir. Ichidan qanaqa ko'rinyapti? Ichidan. Oho, zo'ru. To'xta. Mana bu yerga kirib qo'y. O'zim kirib ketdim. Dedi, dedi. Давайте kommentariyaga yozamiz qanaqa. Endi Короче, bunga e'tibor bermaymiz. Hozir to'xtab turinglar, men videoni o'chirib turaman. Nima bo'ldi desanglar, telefon oldim. Telefon qilib oldim. Bitta biratimga. Zo'ra. Mana shunaqa. Rost kirayotgan ekan-u. Mana bunaqa qilib ichiga o'tkiz, maza qilamiz ichiga. Ichi maza. Sherigimga ham ko'rsataman, sherigim tortadi bu o'yinni. Конечно, Play Marketda bor. Kommentga o'yin nomi nima deb yozishinglar shart emas. Men o'zim plyus qoldirsanglar, o'zim yozib beraman. O'zim yozib beraman rosti. Yo'q, Instagramda yozib beraman. Instagramda qo'ya olmayman-u, ja. Endi sizlarga men bilet blol dedim. Yo'lakka kiraylikmi, yo'qmi? Kiramiz. Musiqani qo'y, musiqani. Bu yerda BMW turibdi. Musiqa ham boyagi joy emasmi? Orqada. Yana kiramiz. Dam ko'chalarga. Dam ko'cha. Kichkina yo'llarda yuramiz. Kichkina yo'llari bo'ladi-yu mana. Mana bunaqa yo'llarda yursak, man lilla emasman. Nimagadir tilim shunaqa gapiryapti. Voy, to'xta endi. Shuncha joyga keldik, endi shuncha joyga urilishimiz. Yura tez. Pompaloq. Pompaloq bilan, BMW pompaloq bilan. Qo'yib bo'lmaydi-da, to'g'risi. Haydab bo'lmaydi. Kommentariyada so'kmi? So'k. Ketimga tiqdim-ov. Tiqdim-ov. BMWni. O, zo'ru. Наоборот. Bola, короче, bugungi videoni shu yerda to'xtatmaymiz. To'xtanglar, man restart qilib olay buni. To'xta. To'xta. He, bunaqa emasda. O, как класс. Uyimda yotib, maza. Bo'ldi. Uyimda yotgan bo'laman. O'shani bilan. Mana endi turdim man mashinaga. 1, 2, 3 demasdan mashinaga yugurdim. Endi Voy bile. Lol dedim yana. Короче, bola, bugungi videoni shu yerda to'xtatamiz. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosasizlar. Kommentariyaga man o'zimni videoyimni yozib, o'yinni nomini yozib qoldiraman. Sizlar bilan Bek Ismoiljonov Behruzbek bo'ldi. Xayr.